Tak, ko'rib turganingizdek, bu mahsulotlarni eng afzal tarafi hech qanday ortiqcha ziravorlar qo'shish shart emas. U o'zi shundoq ham домашний tarzda shundoq suvga solib pishirsangiz ham zo'r chiqadi doim. Barra 24 boshqa brend tovarlaridan farqi uni mazasini ko'proq bizga mijozlarning fikri buni домашний mahsulotlarga ko'proq yaqinligi, xuddi uyda tayyorlangan mahsulotning mazasini beradi deb mijozlarimizning fikri shunaqa. Hamma narsani vaqti-vaqtida olib kelib beradi. Ayniqsa biz Sergeli atrofida bu oddiy do'konlarga nisbatan yangilikda aytarli. Shuning uchun bunaqangi tovarni sotish deyarli qiyin emas. Shaxsiy fikrim mazasiga gap yo'q. Kotletini proba qildim, tiftelini proba qildim, tok barigini, chuchvarasini yeb ko'rdim. Uyda qilingani bilan bir xil. Bitta so'z bilan ta'riflaganda oson va qulay. Mazasiga gap yo'q. Oling, mazasini yeb ko'ring, o'zingiz baho berasiz. Barra 24 xuddi uyingizdagidek.